Salom. Bugun sizlarga yoshligim va go'zalligim sirini bo'lishaman. Nega yuzingizda dog'lar, ajinlar yo'q degan savollar juda ko'p keladi. Kosmetologlarga borib, botoks yoki har xil kosmetologik muolajalar qiladi deb o'ylashadi. Lekin men kosmetologik muolajalarni emas, aksincha, teriga to'g'ri parvarish qilishni tanlayman. Bunda menga Byun brendining Whitening Clinical to'plami yordam beradi. Asosiy afzalliklari: dog'larni barcha turlarini kamaytiradi. Teri rangini bir xil qilib, tabiiy yorqinlik beradi. Terining yoshligini saqlash uchun uni oziqlantiradi va namlaydi. Fotoqarishga, xlozma va pigment dog'lariga qarshi samarali kurashadi. Tarkibida esa alfa arbutin giperpigmentatsiyaga qarshi faol kurashadi va uning paydo bo'lishining oldini oladi. Niacinamid qizarishni kamaytiradi va teri tuzalishini yaxshilaydi. Kojik kislota pigment dog'larini oqartiradi va yangi dog'lar hosil bo'lishining oldini oladi. Mahsulotlar dermatologlar nazorati ostida sinovdan o'tgan va eng qat'iy xavfsizlik standartlariga javob beradi.